Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugungi kun yangiliklardan xabaringiz bormi? Eshitmagan bo'lsangiz, ko'rmagan bo'lsangiz, bilib qo'ygan foydadan xoli emas. Muhtaram yurtboshimiz, yangi O'zbekistonda yangi dunyo qarash, yangi taraqqiyot deb nomlangan g'oyani ilgari surayotgan ayni damda Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanimizda turli xil sohalarda, jumladan ta'lim sohasida, madaniyat, sport, iqtisod, qishloq xo'jalik sohalarida yangi o'zgarishlar yuz berib, yangidan yangi binolar qad ko'tarib, tumanimiz ko'rkiga ko'l qo'shmoqda. Tibbiyot sohasida ham sezilarli darajada yangiliklar kuzatilmoqda. Eng yosh tadbirkorlardan biri Qilichturdiyev Maxtum Allodirdiyevich tomonidan birinchilardan bo'lib stansionar tipidagi klinika qurib bitkazilib, xalq xizmatiga topshirildi. Dilnozamet servis klinikasida tibbiyotning terapevt, kardiolog, pediatr, ginekolog, travmatolog, ortoped, UZI, fizioterapiya yo'nalishlarida tajribali shifokorlar oshqozon ichak kasalliklari, nevrologik kasalliklar, yurak qon tomir kasalliklari, bo'g'im kasalliklari, buyrak va sidik chiqish yo'llari kasalliklari, umurtqa pog'onasi kasalliklari, nafas yo'llari kasalliklari, tug'ma yassi oyoqlik, tug'ma chanoq son bo'g'imi qiyshig'i, tug'ma ko'krak qafasi va oyoq-qo'llar qiyshiqligi, bepushlik, parazitlardan tozalash, endokronik kasalliklar bo'yicha shifokorlar malakali xizmat ko'rsatib kelmoqda. Dilnoza Med Service klinikasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Markaziy dehqon bozori orqa tomonida joylashgan.